Assalomu alaykum, Avtovodiy kanalining hurmatli obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 2-may, hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan Norin mashina bozoridan olib boryapmiz. Hozir e'tiboringizga ushbu ko'rib turilgan Jiguli mashinalarini terma qilib, ruxsat berilganlarni chiroyli qilib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Videolarimiz ma'qul kelsa, albatta mehnatimiz qadrlab bittadan like bosib, kommentariya ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Mana do'stlar, bozordagi holat mashina juda ham ko'p. Hozir sizlarga sal uzoqroqdan qilib ko'rsatib o'taman. Mana hurmatli obunachilar, bozordagi mashinalari, ko'rinishlari juda ham ko'p chiqqan Jiguli mashinalari. Hozir tushamiz bozorga, xudo xolasa qo'ldan kelgancha ruxsat berilganlarni sizlarga tanishtirib o'taramiz. Kanalimiz mehmonlari obuna bo'lib qo'yinglar, o'ng tarafda obuna bo'lish tugmachasi bor. Biz qo'yib borayotgan videolari o'tkizmasdan vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Telegram kanalimiz bor, Instagram profillarimiz ham bor. Unga ham o'tib obuna qo'ysalar, xudo xolasa u yerda ham sizlarga foydamiz tegadi degan umiddaman do'stlar. Demak, diqqat bilan kuzatib borasizlar videoyimizni. Biz esa obzorni boshlaymiz. Videoga mehnatimizni qadrlab bittadan like bosish esdan chiqmasin. Obzorimizni boshladik. Hurmatli aka-ukalar, VAZ-2106 Jiguli mashinamiz 1986-yilda ishlab chiqilgan. Hop, bir qo'shdik 87 ekan, tomdan pastda tashqi qismi kraska bo'lgan ekan akalar. O'tiring aka. Holat qanaqa aka? Holat zo'r, ideal holat. Idealmi? Yo, idealdi menga. Ideal yangi zavodda bo'ladi. Suyaklar butunmi, udar bo'lganmi yo'qmi? Motor, zadniy mos, korobka. Jima? Gap yo'q. Tomdan pastda tashqi qismi kraska akalar. 87-yil balonimiz o'rta holatda ekan. Xo'p, 011 motor mashinamiz akalar. Pechatniklar kraska bo'lmagan. Itlar kraska emas? Yo'q. Xo'p, gaz bor ekan mashinamizda. Gaz ruxsat yo'qmi? Gaz ruxsat bo'lmasa ham bor deb aytib o'tyaptilar. Xo'p, yarimtaga ishlab ketdi. Sumka bormi yo'qmi aka? Ha, sumka bormi yo'qmi? Sumka bor. Sumka bor. Qonni sumka xudo xolasa. Sidinalar, qo'l oyoqdagilarni qo'linglar, do'stlar. 2.5 tama bo'lsa. Qo'yib ketaman. Orqadan ko'rinishi mashinamiz akalar. Yarim ming deyaptilar dollarga. So'mga 30 million ekan. 65 ta temir gaz balon sumka bo'lgan. Benzin bak yo'q ekan. Dokument hamma narsa joyida? Hammasi joyida. Barter variant bormi? Yo'q. Naqdami? Nomerni aytinglar. 91lik. 91lik. 354. 33. 52. Do'stlar, 87-yil tomdan past tashqi qismi kraska bo'lgan 65 ta temir gaz balon. Dollarga 2.5 ming, so'mga 30 million deyilyapti. Kelishtiradigan joyi bor, variant barteri iloji yo'q ekan. Shu nomerlarga murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, VAZ-2107 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan 07 mashinamiz kraska toza deb aytib o'tyaptilar. Aka, tirikchilikmi bu yo o'zingizlar kim? Tirikchiligi? O'zimizniki, o'zimizniki. Qaysi biri tirikchilik? Nimaga tirikchilik deyapsiz? Adres qayerda? Yangi Qo'rg'onda. Yangi Qo'rg'onda. Mashina o'zingizlarki? Necha oy bo'ldi? 2 oy. 2 oy bo'ldi. Yurishi yaxshimi? Aha. Motorlar yaxshimi? Zadniy mos korobkalarchi? Ovoz yo'q. Yaxshi. Yaxshi. Kraska rostdan toza ekanmi? Kraska toza ekan akalar. Balon holatlarimiz ham yaxshi ekan orqa oldi. Balon yaxshi. Motorlarni ko'rib o'tamiz. 03 ekan, injektor ekan motorimiz. Gaz propanmi aka? Metanmi? Aha, metan ekan do'stlar. Metan gazimiz bor ekan. Yaxshi, rasxod yo'q muhimi? Muhimi rasxod yo'q akalar. Ichlarini ko'rinishlari sidinalar do'stlar, polni komplekt chexoli bor ekan, oyog'i tagida poliglar bor, barlar bor ekan mashinamizda akalar. Tepasiga fasonga luk nima qilinibdi, lekin ochilmagan.
katta kolonkalar bor ekan. Magnetofon ishlaydi mashina? Ishlaydi. Orqadan ko'rinish mashinamizni. Akalar 80 tallik temir gaz balon, zapaska balon bor ekan bu yoqda. Taglari shunki degandek, benzin bak bu yoqda. Shunki bo'lgan ekan mashina. Qancha deyapsizlar amaki bunga? 3.5 million. 2007 da yil-a? 2007 akalar 3.5 million so'ralyapti. Variant barter qilamizmi? Naqdmi? Xo'p do'stlar, variant barter iloji yo'q ekan. Kimga ma'qul bo'lsa nomerlarni qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Nomer ayting. 93lik. 058. 0443. Murojaat qila olasizlar Avtovodiy kanal nomidan. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi 011 Jiguli mashinamiz 1985-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Polni kraska bo'lgan ekan mashinamiz akalar. Udar kaltay bo'lganmi yo'qmi mashina? Bo'lmagan-a? Demak do'stlar, mashinamiz udar kalta yo'q, xudo xolasi. Zadni mosta ozgina ovoz bor deyaptilar, motorda ham ozgina rasxod bor ekan. Bor ekan, xudo xolasi uni to'g'ilab berar ekanlar, kelishib qolsak. Aha, tak. To'g'ilatib beraman deyaptilar, xudo xolasi, akalar. Hozir. Tak, motor nechchi? 01 mi aka? 01 ekan, 01 motor. O'zi 011. O'zi 011. 011 motor. Akkumulyator, starter hamma yo'q, yangi qo'yilgan. Gazlar bor, starter, akkumulyatorlar yangi ekan akalar. Gazlar ham hech zo'r. Yaxshi. Tak, akalar, balonimiz holati yaxshi, xizmat qiladi. Diskimiz ham holati yaxshi ekan. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Lada rullar akalar, sidinalar holatlari yaxshi. Oyoqdagi poliklar tashalgan, magnetofonimiz ishlab turibdi, tarpedani holatlari. Orqonalar tonirovka bo'lgan akalar. Tonirovka bo'lgan, ichlarini ko'rinishi. Tak, kolonkalar bor ekan. Salon chiroyli qilib qolishi. Tak, orqadan ko'rinishi. 80-ta aka? 80-talik temir gaz balon, taglarini ko'rinishi. Yaxshi. Qancha deyapsiz? Aka? 2.5 ming o'tib beraman. 2.5 ming deyapsiz, o'tib berasiz-a? 2.5 ming deyilyapti ekan, hurmatli aka-ukalar, mashinamizga yili 85, 011 mashina. Zadni mosta ozgina ovoz bor dedilar, motorda ham ozgina rasxod bor ekan, uni to'g'ilab berar ekanlar. Bexijolat nima qilar ekansizlar? Yaxshi. Barter variant bormi yo'qmi? Variantga kelishib ko'ramiz. Qani huzurlar bo'lsa, ozmoz yetmaganini ham beraveraman. Yaxshi. Nomer ayting aka bo'lmasa? 95. 95lik. 952 952. 81 84. Hurmatli aka-ukalar, murojaat qila olasizlar. Xudo xolisa telefonda gaplashib olay ekansizlar, varianti ham iloji bor ekan. Murojaat qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, 01 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun e'tiboringizga 1977-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz akalar. Tomdan past kraska bo'lgan deb aytib o'tyaptilar. Texnik holati yaxshi ekan bu mashinamiz ham. Xudo xolasi, o'zingizlar bir tekshirib ham olasizlar. Balonni ham holati yaxshi ekan akalar. Ancha xizmat qilib beradi. Zo'r desa ham bo'ladi. Motor 011. O'sinni kalta shaton qilingan. Kalta shaton qilinganmi sizlarga? Sizlar bor ekan. Ovozlar yo'q-a zadimoslarda? Yo'q. Salon qismidan ko'ramiz. Sidinalar polni ichiga qo'l qilingan komplekt bar bor ekan, oyoqdagi lada poliklar tashalgan. Magnetofon ko'ryapmiz, lada rullar. Orqonada tonirovkasi bor ekan. Pultdami? Yo'q, qoyil. Qoyil, qoyil, magnetofon, kolonka, pultlar bor. Nomeringizmi? Orqadan ko'rinish mashinamiz akalar. Pult bilanmidi buni ham? A pult ham bu. Gazimiz skochmi? Ha, skoch kelishsa temir balondan qo'yib beraman. Yaxshi, kelishilsa temir balondan qo'yib berar ekanlar. Qo'llayapti. Qo'llar.
Benzin bak, borak ya. Benzin bak, hemen asıl bu. Yaş. Ne madde yapsak ya narkın? Hafta vardı. 2000 olsun utbeyim de, oku böyle diyor. Utberes mi? 2000 ge. Barter variant kılamız mı? Onu git bozuk, gelişelim. Geliş aramız ha. Numara etin? 88'lik. 246. 50-50. 50-50. Hürmetli akökeler, şu bu numaralarla müracaat kılı arasıyla maşinemiz makul bursa. Hürmetli obunacılar, 03 Jiguli maşinasından sonra geldi açıyorum. Hani itibariyle 1975 yılda işler çıkarılgan maşinemiz. Akela tomna pastki raske bugün eken. Malumatlarını egelerden sonra bilib verimiz. Dikkat bilen güzel tutuyoruz. Ake bunu suyak bütün mü işgili? Bütün mü? Uyalmayımız mı? Yok. Yakşı. Motor kadı oy. Zadni moz karabka kanaka? Zadni moz tozmaz olmaz bu. Hop. Jiguli. Niva motor. Niva motor. Kartaşatun. Adı oylarda şey yok. Kadı oyda şey yok. Top. La halası. Hop. Balonumuz halatı. Yakşırak eken. Ortadan yakşırak yönelgen. Baka o oynala. 213 Niva motor akala maşinamiz kaltashatun qilingan ekan, ichlarini ko'rinishlari. Gazlar bor, temir gaz. Zadni mosta ozgina ovozi bor ekan, qolgan yerlar yaxshi. Salon qismini ko'rib o'tamiz. Oyoq taglari holati yaxshi. Orqonalar tonirovka qilingan. Ortadan ko'rinish mashinamizni do'stlar. Tak, 80 ta gazimiz aka. 80 tali shumkin manu. Shumkin aka manu. Shumkin o'tib yashib qo'ygan. Yaxshi. Benzin bak yo'qmi? O, do'stlar, 75 yili mashinamizni tomdan past kraska bo'lgan ekan. Zadni mosta ozgina ovoz bor, qolgan yerlari yaxshi deyaptilar. Bo'lish narxini aytamizmi aka bunga? 2000 mi? Barter variant bor mu? Bor. İkkalasiga ham bormi? Barterga ham variantga ham? Variant yo'q, barter bor. Ha. Tushunali, barter bor ekan do'stlar, 2000 dollar so'rayaptilar. Bo'lish narxi endi shunda? Yo, kelishtirib berasizmi? Yo'q. Aytib qo'yaring oldindan. Taqalgan. Taqalganimi? Nomeringiz nechchi? 99. 99lik. 511. 11-13 akalar murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga Avtovodiy kanal nomidan. Bo'lish narxi 2000, barteri ham iloji bor ekan. Navbatdagi VAZ 2106 Jiguli mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, 1999 yilda ishlab chiqarilgan deb aytib o'tilyapti. Polniy kraska bo'lgan ekan mashinamiz. Aka, hadavoylar qanaqa ekan? Motor, zadni mos? Motorda 1 gramdan rasxoti yo'q. Motorda rasxoti yo'q. Yangi akkumulyator. Temir bolanam 2033 yilgacha. 2033 yilgacha ruxsatnomasi bor ekan. Gaz, benzin muammosi yuradi deyaptilar. Ovoz yo'qmi? Zadni mos karobkalarda? Yaxshi. Demak, do'stlar, balonlarimiz ham holati zo'r desak ham bo'ladi, yaxshidan yaxshiroq ekan. Charim, ha? Yumshoq balon. 06 motor akalar, motorimiz 06 ekan. Ikkilarini ko'rib qo'yasizlar. Elektronika dedingizmi? Ha, elektronika. Gazimiz 2033 yilgacha ekan suroga. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz, sidinalar holati. Assalomu alaykum. Poliklar bor ekan, magnetofon ishlab turibdi, lada rullar do'stlar. Sidina nima ekan aka? Sidina Lasetti'ni kim? Yaxshi, tak, orqadan ko'rib turamiz. Nechtali gazimiz aka? 80 tali. 80 tali temir gaz balon do'stlar, benzinga, gazga yurar ekan taglarini ko'rinishlari. Lakmetda ham muammo yo'q dedingiz-a? Muammo yo'q. Muammo yo'q. Aha. Lakmetda qachon desa qilib beramiz. Yaxshi. Nech pul deyapsiz endi bunga? Hozir 2200 dollar debdimiz, kelishtirib beramiz. 2200 dollar deyilyapti ekan, hurmatli aka-ukalar, kelishtirib berilar ekan, xudo xolasi.
Polni kraska bo'lgan ha, mushna. O'sha chizilib yo'llarini bir atrofini qilganda polni qilib yorishgan ekan. Shuyay butun lekin. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q mushnida, xudo xolasa ichlari chiroyliligi bilinib turibdi akalar. Qiziq qorasizlar 2000 qancha dedingiz? 2200 yaxshi baho aytilibdi, kelishtirib beranglar. Barter variant yo'qmidi Novoda? Kelishib qolsa, kishida bo'lsa. Ha, yaxshi. Shu yaqin atrofda bo'lsa do'stlar, kelishib qolinsa, berilar ekan, murojaat qila olasizlar. Ayting nomeri? 90lik. 551. 45 67 murojaat qilinglar ushbu nomerlarga Avtovodiy kanal nomidan, hurmatli aka-ukalar. Vaz 21011 Jiguli mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, navbatdagisi 1981 yilda ishlab chiqarilgan ekan, 30% kraskasi bor deb aytib o'tyaptilar. Texnik holat qanaqa amaki buni? Motor qilingan, aha. Temir gaz, antifriz. Antifrizda temir gazlar bor deyaptilar. Rasxod yo'q ekan, xudo xolasi, balonni ham holati zo'r ekan akalar. Benzinga ham yuradi deysizmi? 03 motor, rasxod yo'q, yangi qilingan dedilar motori. Gaz bor, temir gaz akalar. Yili 81. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Sidinalar polni komplekt, chexol, oyog'i tagida polik bor, magnitofon. Orqa onalar tonirovka tortilgan ekan. Taglarda chirgan joylar yo'q. Chirgan joyi ham yo'q ekan do'stlar, taglarda pioner kolonka bor ekan. Orqadan ko'rinish mashinamizni. Bismillah. Tak, 65 tami gazi? 65 talik temir gaz baloni shunga bor. Tak, bakimiz bor. Aha, ichida benzini ham bor ekan, bakimiz butun ekan akalar. 81 da yili. 81 yil akalar, 30% kraska ketdilar. Xudo xolasa texnik tarafdan rasxod yo'q ekan. Nomerlarni olib beramiz, narxi bilan so'rab bilib beramiz. Qiziq qorasizlar, nomerlarga murojaat qila olasizlar. Nech pul dedingiz narxini? 2300. Barter variant qilamizmi? Qilaveramiz, kelish olsak. Kelish olsak bo'ldi bu yoqiga. Kelishda qoldi. Aha, yaxshi. Nomer ayting. 90 turlik. 508 08 29, hurmatli aka-ukalar, murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga, mashinamiz ma'qul bo'lsa. Savdoingiz bo'lsin aka. Assalomu alaykum. Hurmatli aka-ukalar, Vaz 2107 Jiguli mashinamiz 2007 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Polni kraska bo'lgan deb aytib o'tyaptilar mashinani. Xudo xolasi udar kalta yo'q, oq svet bo'lgan ekan oldingi rangi. Zadnimoz korobka motorlar yaxshimi aka? Zo'rmi? Zo'r, xudo xolasi, balonlarimiz holati o'rta holatda ekan akalar. Yurib tursa bo'ladi. Tak, motori 03 injektor motor akalar, ichlarini ko'rinishi. Gazlar bor ekan, xudo xolasi. Gazlari bor. Oynalar knopkaga chiqib tushar ekan, sidinalar holati chexol qilingan. Komplekt bo'lmoq orqalar bilan. Povliklar bor ekan. Orqa onalar tonirovka tortilgan. Hop, orqadan ko'rinish mashinamizni, 80 tali temir gaz balon akalar. Taglarini ko'rinishi. Bak bor ekan. Hop, aka muammo yo'q mashinada. Dokumentda ham muammo yo'q. Yaxshi. Qancha deysiz? O'ylanma. Nima o'ylanyapsiz? Ha. O'tib beramiz. O'tib berasa, barter variant bormi? Yo'q. Akalar 2800 so'ralyapti mashinamizga, kelishtirib berakalar xudo xolasi. Yili 2007 yil, polni kraska bo'lgan mashinamiz. Xo'p, aka endi nimaroq qilib aytaymi?
200 tor 203 larga beramizmi naqdga? Telefon qilishasizmi? Telefon qilishasizmi? Kelishamiz, ha. Ha? Xo'p, do'stlar, telefon qila olasizlar. Nomerni aytdikmi yo'qmi? Yo'q. Aytaylik bo'lmasa? 99lik. 927. 927. 0036. Hurmatli aka-ukalar, murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi VAZ 2106 Jiguli mashinamiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Kraskalari eti-betida bor ekan akalar, texnik holat zo'r deyilyapti, xudo xolasi. Udar bo'lmaganmi mashina? Yo'q. Tak, do'stlar, yondan ko'rasizlar, balonlar holati zo'r ekan. Balon yangi ekan-a? Balon yangi ekan, ko'p yurmapti akalar. 011 motor ekan bu mashinamiz ham, ichlarini ko'rinishlari. Gazlar bor ekan akalar, 2011. 011 1K. Yaxshi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Magnitofonlar ishlab turibdi. Oyoqdagi poliglar bor akalar. Keyin o'tagan kolonkamiz. Uncha chekkaga chiqib qolibsiz, bratim. Ochinchi bagajni. Так, 80 mi gazimiz? 75 ta. 75 tali temir gaz bo'lgan, hurmatli aka-ukalar, taglarini ko'rinishi. Bak bormi? Bak butun bak ishlaydi. Ishlayapti. Benzin quyilsa bo'ldi ekan. Xo'p, demak 88 akalar balon holati yangi. Etibetida kraskasi bor. Zadniy mo'z korobka motor. Gap yo'q. 3300. Barter, barter variant bormi? Yo'qmi? Qancha endi 2.5 beramizmi obunachilarga? 2.5 ga? 2.5 ustida, brat. Ustidami? 2.5 ga bera olaylik naqdga, bittada qutulishga. Telefon qilishasizmi 2.5 puli bor odam? Ustiga yurganga, nomerni ayting. 95lik. 083 0062 hurmatli aka-ukalar, murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa ushbu nomerlarga. Hurmatli aka-ukalar, VAZ 2106 Jiguli mashinamiz 1983-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Kraskasi polni tashqi qismi bo'lgan ekan, xudo xolasi ichlariga o'tmagan deb aytib o'tyaptilar. Bir tushunsangiz chiroyli tekshirib olasiz. Balonlar holati to'rttalasi ham yangi balonlar o'rnatilgan, ko'rishingiz mumkin. Orqasi sal ozroq yuribdi. Motorlar 011 motor, xudo xolasi rasxod yo'q akalar. Gazlari bor ekan, gazini ham hali ruxsat yangi qo'yilibdi, ancha bor ekan. 33 dedilar, adashmasam surovgina. 21011 birkasi motorimizni. Ichlarini ko'rib o'tamiz akalar. Sidinalar chiroyli qilingan, komplekt. Buning uchun oliy sidinalar chiqib qilingan. 15 millionmi? Qanchasini? 90 deb qo'yaman. Mana qursam bo'lishim kerakmas. Orqadan ko'rinish mashinamiz. Qana qilib ochamiz buni? Bitta oching chiqani. Akalar, bitta ko'raylikchi. Yo'q, opani. Bombasi. 80 tali temir gaz. Nechigacha dedingiz? 2034. 34 yoki 33 shunaqa surovi bor ekan, yaqinda qo'yilibdi xullas. Sumka bo'lgan tak. Pak yo'q ekan lekin, akalar. Xo'p, yili 83, qo'lni kraska bo'lgan. Rasxod yo'q, xudo xolasa zadniy mo'zlarda ham ovoz yo'q deyaptilar. $2200 so'ralyapti mashinamizga. Kimga qiziq bo'lsa nomerlarni qoldiramiz. Telefonlashib savdolashinglar mumkin akalar. O'zi bilinga boshladi. Aka, qaysi nomer bunga? 94lik. 94lik. 500. 95-45. Akalar murojaat qila olasizlar. Barter variant bormi bunga? Bor. Bor akalar, murojaat qila olasizlar akamizga ushbu nomerlarga. Mashinamiz ma'qul bo'lsa.
Vaz 2101 Jiguli mashinamiz akalar 1979-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ma'lumotlarni egalardan so'rab bilib beramiz. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Kraska qancha dedingiz aka buni? Tomdan pasti bo'lgan. Yetib olingan yoki boshqa bir bor bormi? Yo'q. Yengil bo'yatib bo'lgan. Yengil bo'yalgan ekan tomdan pasti akalar. Motor zadimuslar qanaqa aka? 3.7 motor. 0.3.0.7 bo'lsa kerak balkin. 3.7 motor, kuchli motor. Tak, balonlarning holati yaxshi ekan akalar. Yangi emas aka. Yaxshi deb. 0.3.0.7 deydi aka buni. Yangi balon mana. 0.3.0.7 motor akalar. Gazlar o'rnagan ekan. Ovoz yo'qmi korobka zadimuslarda? Jim. Jim ekan. Salon qismini ko'rib o'tamiz akalar. Poliglab bor oyog'i tagida. Ye toy qalaysan? Yaxshi kolonka ham bor ekan mashinamizda akalar. Ishlaydi magnitofonlar ham. Bu yoqda lola mendaki manda. Lola bo'lsa kerak ha? Tak. Gazimiz bor ekan. Nechtalik bu? 80 tami? 80 tali temir gaz balon. Yaxshi. Nech pul deyapsizlar aka endi bunga? 2000 deyilyapti aka. 2000 deyilyapti ekan mashinamizga akalar. Yili 79 tomdan past kraska bo'lgan. Muammo yo'qmi aka? Texnik dokument deganda. Notariusda sanaymiz. Yaxshi, nomerni ayting aka bo'lmasa. 91lik. 91lik. 358. 358. 0200. 02. 00. Barter variant so'radingmi yo'qmi? Bor. Bora. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga akalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa. Akalar, VAZ 2106 Jiguli mashinamiz navbatdagisi 1988-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Balonlari, g'ildiray balonlari to'rttalasi ham yangi ekan akalar. Diskes holati o'rta ekan. Diskasi o'rta, balon holati yangi. Kraska qancha? Aka? Tomdan past kraska bo'lgan. Tomdan past kraska. Tomdan past kraska bo'lgan-a? Zadnimoz korobka motorlar nima deydi? Motorda jicha rasxod bor ekan, do'stlar, akalar. Zadnimozlar ovozi yo'qmi korobkalarda? Propanmi gazingiz? Metanol qilib berish kerak ekan, hozir propanda ekan mashinamiz akalar. Ichlarini ko'rinishlar akalar. Hop, orqadan ko'rinishi bitta ochaylik aka bagajni. Tak, propan akalar nechtalik bo'ladi bu? 50 ta shunaqami? Bakimiz bormi yo'qmi? Yo'q ekan, baka. Bakam qo'yib bera olamiz. Qo'yib bera olasizmi? Metana qilib berish kerak ekan. Hop, qancha deyapsiz endi bunga? 20 million kami bor. Qancha puli bor odam telefon qilsin? Haliga uzvorishga yoki bo'lmasa bittada qutulishga qanaqa bo'ladi? Yaqinroq qilib, haliga savolni kamroq bersin telefon qilib. 16 ta xolos kami bor. Beraveramiz. Yo, so'mga ayting, 20 million so'm deyapsiz-ku. 16 million telefon qilishavsiz. Qilishavsiz. Ha? 15 million ham telefon qilavsiz. 1000 dollar puli bor telefon qilavsizmi uy og'ini kelishib olasiz. O jichakam 13 million pul bo'ladi. Variant kelib tushadi-da qolgani yetmay qolgan bir oro oyga, 2 oygami kelishib olasiz. Kelishib olasiz. Bo'ldi. Yaxshi do'stlar, 21 million so'ralyapti, kelishadigan joyi bor xudo xolasa. Nomerni ayting. 99lik 299 6800 murojaat qila olasizlar ushbu nomerga Avtovodiy kanaldan mashinamiz ma'qul bo'lsa akalar. Yili 88. Hurmatli aka-ukalar, hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Namangan Norin mashina bozoridan olib bordik. E'tiboringizga ruxsat berilgan Jiguli mashinalarni qo'ldan kelgancha tanishtirib, obzorni qilib berdik. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, albatta mehnatimiz munosib baholab, bittadan like bosib, kommentariy ostida o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Moshina juda ham ko'p, ko'pini yakshanba kungi bozorda video qilganmiz akalar.
shuni hisobiga ko'pini video ola olmadik. Nimaki, hech qancha bo'lmadi video qilganimizga. Undan tashqari ruxsat hamma ham beravermaydi. Ruxsat berilganlarni sizlarga ko'rsatib o'tdik. To'g'ri tushunasizlar va bittadan like bosib qo'yasizlar mehnatimizni munosib baholab. Kanalimiz mehmonlari obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Xudo xolasa videolarimizni o'tkazmasdan ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.